Zo'r to'y bo'lyapti. Вообще fayzli. Ha. Ha, ketaysan. E, kuyov bola, nima qilyapsan? O'tirmaysan joyingda. Aroq berishmadimi? Yo, чётко dedi. Ichdi. Yo, unda nimaga men to'yimni qizdirmasdan qochayapsanlar sen? Qanoq qizdiramiz biz? Ha, urush qilmaysanlar? Talpa qilib, yorib tashlamaysanlarmi to'yimda odamlar? E, men san to'ylaringda qanaqa urushganman? Maykam yitilib betingga urishganman. Artistni bo'yniga sakraganim esingda yo'qmi? Tupa qilib tashladim to'ylaring esing. Raqqosa kanalga yotaverganman to'yini, to'g'rimi? E, oshpaz qo'lini sindirib qo'ydim, to'yingda ovqat qilaman, esingdami? Qani o'sha? Manga qara, u paytlar zamon boshqacha edi. Hovlida bo'ladi to'y, xohlagancha urishardi. Hozir qara, madaniyatli to'y bo'lyapti. To'yxonada janjal qilmaymiz. Ha, to'g'ri. Man ishim yo'q, san ukaling to'yini to'yana qilib urush janjal qilib berganman. Sanlar qaytaraman degansan. Laf bo'lish kerak odamda. Tashkillashtiraylik endi. Yo'q, любой bittasini so'z boshlanib ketadi. Voy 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 voy. Oyoq kiyiming bittasi qani? Xudo tomon tomga otib. E! Gap yo'q, молодец. Va quda tomonga qarang. Xudo tomon qochdi уже. Yo'q, zo'r o'tdi, zo'r o'tdi. Behruz aka, artist ketyapti. Nima? Artist hozir больница ga ketadi. Bang.